Mana aka ukalar, hozir go'shtga sotilganlarda 3 tala qoldirdim-ku o'shalar. Mana bu birinchisi bo'ladi aka ukalar. Mana kalli, haqiqiy urushqoq narsalarda bular aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Mana yanvarda bola cho'jalari, mana piqlari o'sadi. Ketib qo'yaylik aka ukalar. Mana toychoqlar, ko'rmasi. Mana birinchisi aka ukalar. Galaboqchisi ketdi sotilib. Joning sog' bo'lsin, красавчик. Mana cho'ja. Mana kalli. Mana forma. Voy joning sog' bo'lsin. Mana aka ukalar. Bu birinchisi, 3 ta qoldirdim-ku. Aka ukalar, mana bu ikkinchisi bo'ladi jonivor. Mana dastalari, mana kallelari. Voy qaranglar aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Mana cho'jalar aka ukalar. Formalarni ham tomosha qilib maza qilinglar. Voy joningdan красавчик lar. Mana cho'jalar. 5 oylik bo'ldi. Yanvarda chiqqan. Rosa 5 oylik to'ladi. Voy jonivor. Ana 7-da xudo xolasa 5 oylik bo'ladi ular. Formalari. Xudo xolasa bular 5 kiloda bo'ladi aka ukalar. Kami 4 kilo 800, bo'lmasa 5 ta bular aka ukalar. Voy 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 voy. Mana xo'roz. Voy joningdan. Bu ikkinchisi aka ukalar. Aka ukalar, bu o'zimga ham yoqqani. Haqiqiy любимчик da bu jonivor. Bu xudo xolasa bu 6 kilo ham bo'ladi aka ukalar. Mana qaranglar. Jonivorda. Mana qaranglar bo'yini. Voy jonivor. Voy красавчик. Mana aka ukalar. Mana o'sha zo'rdi bolalar. Haqiqiy yuztalik tanachi cho'jalarda bular aka ukalar. Mana o'zimga ham yoqqani. Mana qaranglar bo'yini. Aka ukalar, mana bu makyonni haqiqiy oshiq qiladigani. O'sha tanachi makyonlardan bu 100 talik karas aka ukalar. Uni qaranglar pilotkasini. Haqiqiy Tojikistonga tanat chiqarilgani, uni o'shalarda onasi bo'ladi aka ukalar. Makyon rosa 2 tuli tayyor tuxumda. Hozir kunda qo'shib qo'yganman badanchiga. Tayyor tuxumda. Makyon o'ta polvon makyon aka ukalar. Bu ko'rgan odam ham o'zi quchoqlab oladi bu makyonni aka ukalar. Buni kallelarni ham qaranglar, tumshuqlarni ham, uni ko'zni ham tozaligini ham tomosha qilinglar aka ukalar. Keyin aka ukalar bitta begona pari yo'q. Qorami qora aka ukalar. Voy jonimdan, mana makyon. Haqiqiy keyin raketa hamda bu jonivor. Uni qaranglar yelkasini ham. Ancha muncha xo'rozni mindirib oladi. Buni kattaroqqa qo'shilmasa aka ukalar. Tomosha qilinglar aka ukalar. Haqiqiy garantiyali sinovdan o'tgan makyon shu deyiladi. Haqiqiy qirolicha desa ham bo'laveradi makyonni. Mana kalli, mana qovoqlar. Makyon 2 tuli. 100 talik karis bu aka ukalar. Buni qaranglar formasini. Buni qaranglar. Buni qaranglar formani aka ukalar. Hali shaxmatdagi otga o'xshaydi jonivor. Voy joningdan. Aka ukalar, ikkita polvonimizni ham berdik. Mana og'a sog'lom Qirg'iziston Respublikasi O'sh chiqarib olyapti ikkovi ham sog'lom. Xudo chempion bo'lib yursin og'a. Cho'jalar. Voy joning sog' bo'lsin. Sog'lom chiqib ketyapti og'a. Mana красавчик lar. Voy joning sog' bo'lsin. Mana dumlari. Voy jonivor. Красавчик. Aka ukalar, bular yaxshi puldan sotildi. Chempionlaringiz. Voy jonivor. Voy jonivor. Mana do'stlikka Qirg'izistonga. Xo'sh. Aka ukalar, toza nima deyapti? Xudo xolasa 5 kiloni chempioni bo'ladi u красавчик. Mana ko'zni qaranglar. Tozaligini. Voy jonivor. Pilotkani ham ko'ringlar aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin красавчик. Mana cho'ja aka ukalar. Tomosha qilgan odam ham maza qilib yuboradi aka ukalar. Bu sherigi ham bor, sherigini ham syomka qilib tashlab qo'yaman. Polvonligini ham ko'ringlar. Mana oyoqlari ham sap-sariq. Tozaligini ishqiboziga. Voy joningizdan красавчик im. Mana qaranglar. Mana cho'ja aka ukalar. Tomosha qilgan odam ham maza qilib yuboradi. Yaxshi pul bo'lsa sotiladi aka ukalar. Bema'ni narsa emas. O'ta garantiyali narsa. Haqiqiy tanaga urmasa bu cho'ja qaytarib olinaveradi aka ukalar. Hozir ham tanaga uradi bular jonivorlar. Chiyonni o'rab. Yomon tanachi cho'jalar bular. Voy joning sog' bo'lsin. Xudo xolasa aka ukalar 5 kilodan 5 kilo bo'lmasa ham qaytarib olinaveradi aka ukalar. Любой zo'rga almashtirib beraveradi agar 5 kilo chiqmasa. Ana garantiyali cho'jalar. Voy joning sog' bo'lsin. Mana shu birinchisi aka ukalar. Mana qaranglar cho'jani. Fizinomiyasini ham. Voy joning sog' bo'lsin. Mana cho'ja. Dumni ham ko'ringlar. Dumini ham. Formasini ham ko'ringlar. Joning sog' bo'lsin. Mana. Bu birinchisi. Ikkinchisini ham syomkaga tashlab beraman. Bunisi to'q baqlajon chiqqan. Voy jonim. Mana aka ukalar, mana bu ikkinchisi. Bu qora bardoviy bo'lib chiqqan. Mana kallani ham. Ilon kallada jonivor. Xudo xolasa 5 kilodan kam bo'lmaydi bular. Ko'zlarini ham ko'rdi, tozaligini, kalla jonivor. Mana cho'jalar aka ukalar. Haqiqiy garantiyali o'sha tanachi cho'jalar. Voy joni sog' bo'lsin. Mana cho'ja parini ham ko'ringlar aka ukalar. Haqiqiy qora bardoviy bo'ladi. Voy kallanglar. Ko'zni qaranglar. Voy joni sog' bo'lsin. Mana gazlari ham cho'jani. Mana tozalari aka ukalar, tomosha qilib ham maza qilinglar. Abdushisilar uchun yaxshi puldan sotilaveradi. Voy joning sog' bo'lsin. Voy krasavchik. Voy cho'ja. Kallayni ham ko'ryapsizlar, haqiqiy ilon kallada, jonivor. Qaranglar.